Ha, o'rtoq, mana o'tiribmiz endi. Bugun somsa qildim, monti qildim. Aynilarda aytdim uydagi. Anaqa ulgurmadim. Somsadan. Bo'ldimi? Boshqatdan yozaman endi, jim turib turing. Yozma deyim, yozma. Ha, o'chirmadimi, siz ovozingiz chiqib qoldi. Ha, o'rtoq, yaxshimisan? Bugun yo'q, vaqtim bo'lmadi. Somsa qildim. Обед dan keyin monti qildim. Maza qilib bugun somsa montilar yedim. Dam olganimga Xudoga shukur. Aynilarda artib, огород da ish qildim. Ertalab yana 4ta qoldim somsa. Xullas, vaqtim bo'lmadi. Aynilarda artdim. Огород da ish qildim. Yemadi-ku somsa monti. Jim Ko'rinmadi. turib turing. Ovozingiz chiqib qoladi. Dimlama yedik-ku. Olyapsan o'rtoqlaring. Ashna deb qo'yyapman endi. Огород imiz yo'q, aytgancha beramiz. Огород da ish qildim bugun. O'rtoq- O'zinglar nima qilyapsizlar? Somsa yedingmi siz ham? Yo'q. Somsa bo'lmadi bugun, a? Jim turib turing, ovozingiz chiqib qoldi endi videoga. Avlamadim unaqa qilib. Boshqa payt qilaman somsa. Chiqganingda aytaverasan. Alo. Hop, somsa ichdimi qizim? Aha, monti ichdimi? Огород. Bitta qarangchi, ish bo'ldimki огород da. Ketmadi video, men boshqatdan gapirishim kerak. Ye somsani. Mayli, siz yedingizmi somsa qizim? Tamshanyapsiz.